Tahoratda yuring, yo'lda hech qachon avtohalokatga uchramaysiz. Hech qachon falokatga yo'liqmaysiz. Chunki Alloh taolo muhofaza qilib qo'ygan farishtalar bilan o'rab qo'ydi tahoratli insonni. Bitta qilingan tahorat 70 ta dardga shifo bo'ladi deganlar. Man jaddadal wuzu'a jaddadallohu iymanahu. Kim tahoratning ustiga tahorat olibdi, Alloh taolo uning iymonini yangilabdi deganlar. Nimasi yomon? Tahoratli yurgan inson pok yuradi. Dunyoda gemoroy bo'lib yurgan erkak ayol bormi? Hammasini tekshiring, tahoratsizlikning kasofatidan bo'lgan. Tahoratli insonda gemoroy bo'lmaydi. Agar bo'lgan bo'lsa ham kecha tahoratsiz paytda orttirib olgan kasallik. Undan keyin bo'lmaydi. Nega? Mustahab qiladi. Tozalab qo'yni xotirjam bo'lguncha mustahab qiladi, tozalaydi. Unidan hech qanaqa hid kelmaydi. Najosatdan tozalaydi, poklaydi. Og'zini chayqaydi, eng haligi hidlanadigan badbo'y hid keladigan og'izni chayqaydi, burunni chayqaydi har xil changlardan.